Dünya aholisining 15% sonlarda esa bu ko'rsatkich qariyb 1 milliardni tashkil qiladigan bu kabi insonlar tug'ilishi bilanoq yoki keyinchalik hayoti davomida orttirilgan nogironlikning biron bir shakliga ega. Ularning 240 millionga yaqini bolalardir. Bir qancha to'siqlar ularning kundalik hayotida ishlash, ijtimoiy xizmatlardan foydalanish va o'z hamjamiyatlarida ishtirok etish kabi qobiliyatlarini cheklaydi. 3 yosh va undan yuqori aholining 13.5% nogironlikning biron shakliga ega. Qolgan 3.5% esa nogironlikning bir shakliga ega insonlarni tashkil qiladi. Bundan tashqari so'rov natijalari shuni tasdiqlaydiki, uy xo'jaliklarining 45% nogironligi bo'lgan uy xo'jaliklari a'zosi, 14% esa og'ir shakldagi nogironligi bo'lgan xonadon a'zolari bo'lgan. Ushbu ko'rsatkichlar O'zbekiston hududida oladigan bo'lsak, 9700 nafar bola maktabga bormaydi. Ba'zilari hatto xonadonidan chetga ham chiqmagan. Kecha Surxondaryo viloyati Qizil yarim oy jamiyatida UNICEF va ommaviy axborot vositalari vakillari bilan o'tkazilgan brifingda ham xuddi shunga o'xshash masalalar kundalang tashlandi. Unda har bir ishtirokchilarning fikr va xulosalari tinglanib, ommaviy axborot vositalari ushbu masalalarni qanday yoritishi, jamiyatga qay darajada yetkaza olishi va ularning usullari haqida fikr almashdi. Nogiron bolalarning qariyb 77% ota-onasidan uzoqda, maxsus internat maktablarda tahsil olishadi. Aksariyat ota-onalar internat maktablarida sharoit yaxshi, farzandim shu yerda yaxshi o'sadi deb o'ylaydi. Ammo bu fikr bizningcha noto'g'ri xulosa. Chunki u ayni shu lahzalarda siz ota-onalarning ko'magiga muhtoj, sizlarning mehringiz, ularga berayotgan daldangiz ular uchun juda muhim. Ular sizning bolam, sening qo'lingdan juda ko'p ishlar keladi. Sen buni uddalay olasan degan gaplaringizga muhtoj. Я забыл, я их искадаривать. Я проснулся, умылся, позавтракал и сейчас пошёл в школу. Я хочу был халком. Nogironligi bo'lgan insonlarga tashqi muhitdagi turli xil qarashlar ham ularning real hayotdagi maqsadlarini amalga oshirishda, jamiyatda sodir bo'layotgan voqealarda faol ishtirokiga to'sqinlik qiladi. Biz biror kishi bilan o'zimizni bir xil deb bilganimizda uning muammolarini tushunamiz va ijtimoiy adolatga ehtiyoj sezamiz. Har birimiz singari nogironligi bo'lgan shaxslar ham turli xil ijtimoiy rollarni bajaradi. Ota-ona, qiz, o'g'il, qo'shni, uka, talaba, xodim va boshqalar. Nogiron insonlarni ko'rganimizda ularga achinish hissi bilan qaraymiz. Ammo ular buni darhol his etadi. O'zining nuqsoni borligidan uyalishadi. Ba'zilar esa ana shu qarashlardan berkinib ko'chaga ham chiqmaydi. Suv va havodan hammamiz birdek foydalanishga haqqimiz bor bo'lgani kabi, jamiyatdagi imkoniyatlardan, xizmatlardan nogironlarning ham xuddi shunday foydalanishga huquqi bor.